Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kvartet jamoasi kanalidan tovushlab turgan hurmatli tomoshabin do'stlar, qadrli obunachilarimiz. Qadrdonlar, xudo xolasi uyga tashrif loyihasi bo'yicha bugun Andijon viloyati Bulog'osh tumanining Neftrum shaharchasiga tashrif buyurdik. Sababi bugun Barchinoy onamizning tavallud ayyomlari, bizga jamiki farzandlari, nabiralari, yaqinlari murojaat qilgan. Hozir kirib Andijonimizni ajoyib qo'shiqlar bilan tabriklab, ko'ngillarini ko'tarib chiqamiz. Assalomu alaykum do'stlar. Albatta siz ham uyga tashrif loyihasi bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, shu ekranda chiqib turgan nomerlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Biz sizni yoningizga borib, yaqinlaringizni tabriklab kelishga harakat qilamiz. Albatta do'stlar, ahli ijodga qiziqadiganlar Instagram orqali bemalol mana shu profillarda ukamiz ijodini tomosha qilishingiz mumkin. Videoyimiz juda ham kachisini ko'rinyapti, chunki Shurat akam iPhone 15 oldi. Tabriklab qo'yamiz. Demak do'stlar, shu yuqori kayfiyatda uyga tashrif navbatdagi soni biz boshladik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum onajon. Tavallud ayyomlaringizdan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ulug' tanijon sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Jamiki farzandlarni, yaqinlarni baxtiga sog' salomat bo'ling. Mana musofirda farzandlaringiz bor ekan, mana shu farzandlaringiz bugun bizga murojaat qildi. Onajonimni ko'ngillarini ko'tarib, xursand qilib, onajonimga sog'liklarni berib yuboringiz. Shu jamiki farzandlarni, musofirdagi farzandlar nomidan mana shu gullarni juda qarsaginglar qabul qilasiz. Qarsalar bilan Qalbim, sog' bo'ling, uzoq bo'lsin. Mana shu farzandlarimizni o'zi hozir ko'ryapsiz, sizga shukrimiz bilan deb qolamiz. Farzandlar mana shu sog'ligimizdan farzandlaringizni undan qabul qilib olasiz. Tabriklar bilan. Bu sog'ligimizni ochamiz ekan, bizga farzandlar iltimos qildi. Hozir mana shu sog'ligimizni birgalikda ochamiz. Bo'ldi. Kameralarimiz sog' bo'lsin. Xursandchilik, mana xursandchilik bardavom bo'lsin deb qolamiz. Tanjon sog' bo'lsin. Sizni baxtiga farzandlaringiz, farzandlaringiz baxtiyasizlar, sog'ligingiz. Endi birinchi bo'lib so'zlamasdan bir qo'g'ojonimizni beramiz. Endi tabriklaga bu saray kerak, bir istalib qoladi. Muzofirda farzandlaringiz nomiga saqiga duo qilib qolaversa, onajonimizni tabriklaymiz. Ikkinchi tabriklar bilan. Mana rejam to'g'ri ham tugadi. Endi sizlar kelgan joyga borsamiz, mana bo'ldi. Bu yarim tug'ilgan kunda mana shu boshlardan ko'pimiz ko'rsin, bolalar norzi havosini ko'rsin, nevaralarni baxtiga hammamiz baxtli sog'salomat bo'lsin. Mana bu qotillarning zahmat olmasdan hammamiz sog'salomatlik ko'rsin, o'zingiz nasib aylasin Alloh. Allohu akbar. Rahmat akalaringiz sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Xo'p, doimo davringizni ochasizda, bizga farzandlaringizga, qo'lingizda mana shu yerda kelgan mehmonlarimizga bir ikki og'iz gaplar, duolar bo'lsin. Avvalo hammanglar xonadoningizga xush kelibsizlar, qadamlaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Meram shu safarda yurgan bolalarimdan mingdan ming roziman. Safarlari bexato bo'lsin. Allohim bizni siylab, chiroyli qadrlabdi. Allohim bolalarimni qadrlasin. Nima kiqilik tilaylari bo'lsa, Allohim niyatlariga yetsin.
Sevgili farzand, sevgili davlat bo'lsin. Oilamizda tinchlik, xotirjamlik, sog'lik, salomatlik arimasin. Doim farzandlarim bir-biridan kam qilmasin. Sevgili farzand, sevgili davlat bo'lsin. Ota bebolamni ham Allohim ko'pga bersin, ko'lga bersin. Ko'p qatorida etak-etak farzandlarini etagini to'ldirib qo'ysin. Allohim tanjonlar sog' bo'lsin, zirolar bilan qo'sha qarsin. Allohim doimo umrlari bardavom bo'lsin, mashrabdan bilan qo'sha qarsin, umrlari bardavom qilsin doimo. Allohim Nodira qizman Bahodjon bilan qo'sha qarib doimo umrlari bardavom bo'lsin, bolalarining rohatini ko'rsin. Sizlarga ham rahmat, tanjonlar sog' bo'lsin, el yurt xizmatidan charchamanglar, hammanglar qadamlaringizga hasanat, Allohim rozi bo'lsin. Aytganimiz kelsin, sizlar doimo mana shu farzandlarga duo qilingizda charchamaymiz bolamiz, umringlar uzoq bo'lsin. Davom etamiz, endi esa kelgan mehmonlardan, opa singillardan, Nabira farzandlardan hammadan birma bir ikki og'iz tabriklarni eshitamiz. Opa, mana xudo xolosi bugun kelgan kuningiz ekan. Bunaqa yoshlardan ko'rdim ko'rdim, yuqori jam bilan uzoq yillar birga yashab shu bolalarni orzu havasini ko'rib yuzingizni tilab qo'yaman. Hamza sog'-salomat bo'ling. Rahmat. Doim sog' bo'ling, 100 yoshlarga kiring. Dadam, ukalaringiz doim biz baxtimizga sog' bo'lib 100 yoshlarga kirib. Hojilarga borib, hojatda hojonalar bo'lib yana qayta-qaytadan. Inshaalloh. Baxtimizga doim sog' bo'linglar. Rahmat. Sizlarga sog' bo'ling. Hojanim bilan dadajonga vaqt tilayman. Doim umringiz uzoq bo'lsin, hojanim. Sizga baxtingizga har doim sog' bo'ling. Qo'lingizni nom tanlab qadrlayman. Bizga bosh bo'linglar. Bunaqa tug'ilgan kunlarni ko'pini ko'ring. Har doim bizga bosh bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli uyga tashrif. Ko'rsatuvni shu dasturni ijodkorlari avvalambor xonadonimizga xush kelibsizlar. Bu birinchi marta emas xonadonimizga. Mana bugun shu kelinimiz, kelini ham, shohoda ham bugun tavallud shukrona kuni ekan. Shukrona kuni bilan men chin qalbimdan tabriklayman. Umri uzoq bo'lsin, rizqi ulug' bo'lsin, tana joni sog' bo'lsin, farzandlariga bosh bo'lsin. Hojakam bilan qo'sha qarisin. Hamisha to'rlarimizda bizlarga ham duo yubirib o'tirsin. Musofirda yurgan Otabek o'g'limi ham Mashrabjonda, hammalarini Islomjon o'g'lim yuribdi yetta, Diyorbek, hammalarini umrlariga, rizqlariga Alloh barakotlar bersin. Ota-onasini shuna qilib izzat, hurmat qilsa ilohim farzandlaridan qaytsin ularga. Sizlarda ham tanjoninglar sog' bo'lsin. Hamisha el yurt xizmatida hech qachon charchamanglar. Tanjonlaringiz sog' bo'lib, qatorlarimizdan xato bo'lmasdan mana shunaqa qilib yuraveraylik. Yana bir bor. Shukrona kuningiz bilan tabriklayman. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Mana bugun biz shu tantanani guvohi bo'lgan Barchinoyda tug'ilgan kunda o'tirar ekanmiz. Avvalambor xush kelibsizlar. Sinim, bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring. Hojaka bilan qo'sha qaring, hamisha sapadi bolalarni hammasini sapalarni bexatar qilsin. Beshkas bexato bo'lsin. Qatorlardan xato bo'lmaylik. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring. Hammalarga rahmat kelganinglar uchun. Qo'sha qaring hamisha. Abjon tabriklayman. Doimo sog' bo'ling, pochcham, xushxabaring. Bolalaringiz baxtiga sog' bo'lib, sizlarga
hayotidan yangi sahifa ochib, onamni eng baxtli ayol qilaman. Man qilaman. Onamni eng baxtli ayol qilaman. Man qilaman. Yana bir bor onajonimizni tabriklagan holda tabrik qo'shig'i bor. Onajon ushbu qo'shiqni jamiki farzandlar nomidan yana bir bor turgan kunimizga taqdim etamiz. Marhamat. Sog'salomat bo'lib, biz farzandlarga bosh bo'lmishda charchamasin deb qolamiz. Endi shunaqa tug'ilgan kunlarga shunaqa yuqori kayfiyatga o'yinlar yarashadi. Bizga iltimoslar bo'ldi. Shok qo'shiqlarni o'yin qilib beringlar. Qani onajonlarimizni davramizga taklif qilamiz shok qo'shiqlarni.
خب نه اگر از دوستان شما که قرار کفته نبود تگیو که تشریف داره خم است موز خواهیس که یه تبر مخته. ولی مسکی بس جات که انسانlar و بس تماشا کتری انسانlar سلگی یه خدیگه امید نم از اگر خانه قدر کم کیوسلر ولادی یوم بسه البته از دوستان پال هم است. سیستمی که تشریف داره خاص بودش مراجعت کن وشبو سعی است توپات ور تابتیش شو اکرانی نمرلر که بیم ولی علاقه چخسینیز ممکن. سلام ولی سلامت ولی کوارده جام هست همیشه ستارچه خدمت رحمت.